Deraja to'y ko'zil ko'ylar olmaliq yo'llarida o'qish deb kelgan edim. Taqdir kutib turganda bir yo'nalish, bir ustoz, bir xil sinovlar. Bilmasdim hayotim o'sha yerda o'zgarar. 5-noyabr yuragingni ochding, sevgingni aytding, men ham jim qolmadim. Oldin hech kimni bunday sevmagan edim. Bu tuyg'uni so'z bilan aytolmas edim. Sevgilim, hayot sinaydi ba'zan bizni. Muhimi ko'rganmiz, yo'qotmaymiz izni. Men ishonaman, sen hammasini yengasan. Men yoningdaman, hech qachon yolg'iz emassan. Ba'zan yo'q bo'lding, ba'zan uzoqlashding. Sevmaydi deb o'ylab ichimda yig'ladim, keyin bildim sen meni asragan ekansan. Bahor kelib yuragingni menga ochgansan. 18-mart hammasi o'zgardi, so'zlaring muhabbatga to'lib ketgandi. Uchrashuvlar, suhbatlar, iliq nigohlar, yozda sovchi baxtli orzular. Naqora sevgilim, hayot sinaydi ba'zan bizni. Mehmonda berilgan osh yo'qotadimiz izni. Men ishonaman, sen hammasini yengasan. Men yoningdaman, hech qachon yolg'iz emassan. Bolalikdan beri qilgan orzularimga barchasiga sen bilan erishdim bilginda. Hammasini ko'rdim sen sababli sevgilim. Bu hayotda eng katta baxtim sen o'zing. Tun soat 2da kelganing esimda. Onam bilan gaplashib so'raganing ham. Qizingizni baxtli qilaman deganingda. Yuragim seni tanlagan edi allaqachon. Men 6 yoshli qizchadek yoningda kulaman. Sevaman, ishonaman, doim qo'llab quvvatlayman. To'xtama sevgilim, men sen bilanman. Bugun ham, ertaga ham faqat sen bilanman.